Salgina Ozgina. ko'cha qilsak bo'ldi. Yangi bo'ladi mashinada. Mana keyin qarangda, полировка qilsak agar, mana bu ikki xil rang borki, bu ham to'g'ri bo'ladimi? Bu ham rang ketib qoladi, bir xil bo'lib qoladi. Bir xil bo'ladi, Bu ha? ham rang ketib qoladi. Bular Mana bu yerda salgina карандаш qilish kerak. Boshqa hech qanaqa ishi yo'q. Карандаш emas, mana katta щётка kerak. Bunisi akfix qilish kerak salgina. U payat qilib bo'ladimi? Bo'ladi. Mana bu yoqqa сквозной, ana shamol kirish uchun qilganlar, konditsioner yaxshilash uchun. Ha, man aytdim, заводской ekanda. Mashina bilan biz Afrikaga ketmoqchi. Pak, lekin любой joyga ketadi. Javob beraman, Amerikaga ham ketadi. Bo'ldi, 30 aka. Shu oy 30 kuni biz Afrikaga ketyapmiz. Nima deb o'ylaysiz? Hayot uchun xatarlimi, yo'qmi? Hayot uchun sal xatarli, lekin maslahat bilaman, любой joyga ketasizlar. Hindistonga ketgan odam Afrikaga ketolmaydi. Bizlar bilan qo'shilib ketasizmi siz ham? Ketaydim lekin. Ketasizmi? Kelar shu Afrikaga ketganlar ko'rgan. Necha mingta layk yig'sa ketasiz Afrikaga? Nasib bo'lsa, 50 mingta layk yig'sa ketamiz. 50 mingta layk qo'ysanglar, akamizni Afrikaga olib ketamiz. Bizlar ketmayotganmiz.